berishdi. Ochilarga, yoshlarga juda ham katta shaxsiyatlar berilyapti. Prezidentimiz tomonidan. Xudo xolasa biz shu unli foydalanib, jahon arenalarida xudo xolasa O'zbekistonimiz bayrog'ini baland ko'tarishimiz kerak. Mana bayrog'imiz mana 30 yilligiga bayrog'imizni hilpiratasiz yanada ko'klab jahon arenalarida. Buning bir kayfiyatlari qanaqa bo'ldi? Endi nima edi? Ichimdan nima edi? Faqat o'zim his qilaman. Ichimdan ayta olmayman. Men juda ham xursandman mana g'alaba bilan qaytganimdan. Bu mana o'zim yutug'im, butun O'zbekistonimiz yutug'i. Bahodir Jalolov aytdilar, to'rtta kamar deganlarsa niyat qilib qo'ygan ekansiz. Mana mana shu rejalaringiz haqida ham gapirib. Endi 27 noyabr kuni ikkita raqibim urushadi. Xudo xohlasa shu ikkalasidan kim qaysi biri yutsa, xudo xohlasa shu yutgan bola bilan kamarlarni birlashtiramiz xudo xohlasa. Va mana hozir ota-ona instruktor qizda avvalambor sizlarga rahmat aytish lozim. Chunki shunday farzand yetkazib berdingiz. Menimcha sizda ham aytar gapingiz bor hozir. Endi 37 jang o'tkazgan yigit, buni ustiga 16 yildan bag'ga bironta yutqizgan joyi yo'q ekan. Endi o'sha jangni biz ko'rdik, ko'rib 1-2 raundda men xursand bo'ldim, lekin 7 raundda o'zimni qo'yarga joy topolmadim. Og'ir jang bo'ldi. Shunda mendagi qo'rquv, mendagi hayajon endi bir tasavvur qilib bo'lmaydi. 8-9 raundda o'zim o'ylab ketdi. Endi men yana nimaga xursand bo'laman? Mana farzandim bizning yurtimizning bayrog'ini baland cho'qlarga ko'tarib prezidentimiz oldiga yorug' yuz bilan kirib kelganiga men nihoyatda faxrlanaman. Ilohim hammaning ham farzandi shunaqa bo'lsin. Hammaning ham farzandi bizning yurtimizning bayrog'ini prezidentimiz oldiga yorug' yuz bilan kirib kelsin. Qo'rquvdan o'zimni qo'yishga joy topolmasdan o'yladim ki, bironta bir kasallik chalib men qolib qolsam bo'ldi degan hayajonga bordimda. O'shanga bu og'ir narsa ekan. O'g'lingiz ringga chiqib urushib tursa, ko'rib tursangiz og'ir ekan. Onasi ko'rmadi, ko'chaga chiqib ketdi. Lekin keyin kelib yig'lab kelib ko'rdi. Men farzandim bilan faxrlanaman. Hammaga ham shunaqa, hammaga ham farzand shunaqa bo'lsin. Rahmat. Rahmat. Olimpiadadan keyin ko'p kishi aytdi, masalan, men olimpiadadan keyin to'g'risi 2-3 oy dam olaman dedim. Men ko'p vezganat qilaman aka. Odamlarni gapiga ahamiyat qilmayman, to'g'risi aka. Men yozganlar kommentariya deydi, men to'g'risi o'qimayman ham javob bermayman, ochiq gap aytaman. Bir xillar mendan o'zi aytadi, masalan, to'g'risi Bahodir aka aytdi, u yozibdi bu deydi. Men ochiq birovlardan eshitib qolaman. Men umuman Instagram kiraman, kommentariya yozmayman, o'zim ham taylarga yozmayman, yomon ko'raman. Unaqa narsani to'g'risida. Endi qilsam bo'ladi meni, prosta men yoqtirmayman. Endi xudo xolasa kim nima deydi akajon, inshaalloh men o'zimda naborot olimpiadadan keyin endi birinchi men uncha anoqa qilmayman aka, masalan sal erinchoqlik bo'ladi menda baribir bilan treningovkada. Endi buyog'iga уже tushunib yetdim, inshaalloh men mana O'zbekiston chempionati yaqin orada O'zbekiston chempionati bor, shunga tushib inshaalloh yaxshi treningovka qilyapman, xudo xolasa ko'rsataman, chempion bo'laman, o'zimga ishonaman, men o'zimni sezaman baribir. Xudolasa uraman inshaalloh. Dekabr oyida yana O'zbekistonda katta professional boks oqshomi bo'lib o'tishi kutilyapti. Isroil Madriyev asosiy jangda ringga ko'tariladi. Bu jang bu oqshomda ham sizni ko'rishimiz mumkinmi? Yo, men bu oqshomda men hozir bizda hozir endi men keyingi yildan xudolasa bizda Amerikada men bilan menejerimiz shu Isroil akaniki menejer, meniki ham edi. O'sha kontrakt qilamiz dedi. Hozircha shu O'zbekiston chempionatida tushaman. Endi keyingi yil kontrakt qilsam ularga ham o'taman, ham professionalda ham lyubitelskiy ham tushaveraman. Hali 2023, hali 24 bor olimpiadagacha. Hali hammasi xudodan, hali nima bo'ladi, kim nima qo'yadi, uni hech kim bilmaydi uni. Shuning uchun inshaalloh men tushib shu chempionatga inshaalloh yutmoqchiman. O'zimda xohishim bor. Shuning uchun uydagilar aytdi, o'g'lim tasha, u bo'ldi edi boks dedi. Ana qilma, yetadi senga dedi. Shuncha joyni ko'rding. Men o'zimda o'zim kelib chiqdim. Men tashagim kelib naborot men endi buyog'iga endi o'zimni tushunib yetdim. Endi buyog'iga yana men inshaalloh ko'tarilaman. Kim nima deydi, men ahamiyat qilmayman. To'g'risi ochiq gap aytaman, gapirib yuraversin. Xudo xolasa inshaalloh yana birga chiqqandan keyin o'shandan keyin inshaalloh gap hamma narsa. Katta aka, omad aka.